Assalamu alaykum, atalay aka. Sizga omonmisiz akajonim? Hozir kim endi yosh bakalarni rozish qiladi-ku, ular shuni to'xtab qolyapti-da. Ular pulni kuchi bilan, pulni kuchi bilan. Hasanboy o'g'li Rustam Ali kanaliga podpisa qilingizlar do'stlar, omadini bersin, juda ham yaxshi programma ochibdi. Ya'ni blog ochibdi, har bir blogerlar bilan o'z suhbat qilib, o'z fikrini bildirish uchun nima desam, agar yangi bo'layotgan blogerlar rozgirish qilsa, ularga juda ham qiyin bo'ladi, juda ham. Не так просто rozgirish qilish, конечно. Rozish chizish eng главный sotish. Eng главный sotish. Yozish chizish qo'ying. Reklama juda qimmatroq, o'zingiz bilasiz. Endi siz reklama qilsangiz, bir 50 ming rubl qaqshatib olasiz. Nima? Hozirgi kunda yashirmayman, hozir kitobda o'tishimiz kerak. Endi qarangda, Rustam Rahmonov kanalida intervyu berganingizda oxirida sizning budishi haliga, masalan, keyingi rozigrishlaringizda bir boshqacha yo'nalishlarda ham bir kutib qolaman degandi. O'shanga bir sizda bir yangi bir idealaq qo'ydingizmi yoki dakansa xudo xolasi sizdan rozigrishlar kutamizmi? Bo'lmadi. Endi garajdan emasman. Toka hozirgachada vitim bor. Men biznes ochgan paytda men obichni zagran pasportim bor edi, Tojikistonskida. Shu orqali men uya-buya qilib biznes ochib, shu bir garajdan emas edim, men biznes ochgan edim. O'sha poddarshaga tayyormiz, bratlar. Bepul akamiz, xudo xolasa bizda nimamizda bepul sapshestva qilib beradi. Xudo xolasa, demak, Rustam Ali, Hasanboy o'g'li Rustam Ali kanaliga bitta oxirgi tilaklaringizni bildirib qo'ying. Xulosa, do'stlar, to'liq video mening ikkinchi kanalimda, Hasanboy o'g'li Rustam Ali kanalim, Apisiyada, Kommentariyada to'liq intervyuni Kaminaning ikkinchi kanalida ko'rasizlar. Hammaga omad, podpisatsiya bo'lib qo'yinglar va har bir videorolikka layklar gumbillab turinglar. Xudo xolasa 50 ming obunachi bo'lganda Lada Larus avtomobilini bepul razilik qilamiz do'stlar. Hammaga rahmat.